shunaqa savol yo'llashibdi, chiroyli. O'zini xohlagan, deki farzand tarbiyalash uchun urmasdan, so'kmasdan, urushmasdan ham tarbiyalasa bo'ladimi? Degan savol yo'llashibdi. Juda ham chiroyli savol. Hozir mana yer o'sfatda, dunyo, koinot o'sfatda, odamlar ham o'sfatda. Demak, oldingi tutgan telefonlarimizni biz hozir tutmayapmiz. Mana iPhone'ni ham 13 Pro'sini tutgisi keladi hamma. Demak, o'sfatda. Shuning uchun biz ham farzand tarbiyalayotganda o'zimizni, ustimizda ko'proq ishlab, ko'proq kitob o'qib, farzand tarbiyalash uchun nima kerak? Kitoblarni o'qib, o'zimizning ustida ishlab, ustoz bilan ishlashimiz mumkin yoki psixolog bilan ishlab, shu farzandni urmasdan, so'kmasdan ham tarbiyalasa bo'ladi. Men 4 ta farzandim bor, mana shu 4-chi farzandimga kelganda mana shunaqa tarbiyalaganman. To'g'ri, katta farzandlarimda o'zim bilmagan holda baqirganman, pishvorganman. Bu hamma onada bo'ladi. Bizi shu ota-onadan olgan bilimlarimizni beramiz. Ota-onamiz ham o'zini ota-onasidan olgan ilmlarini beradi, to'g'rimi? Demak, shunday ekan biz aybdorni ayblamaymiz hech kimni. Men o'zim shunaqa tarbiyalaganman. Demak, siz ham shunaqa farzand tarbiyalagingiz kelyaptimi? Mas'uliyatni bo'yningizga olishingiz kerak va bu farzandni tarbiyalash uchun menga qanaqa ilm kerak deb ko'proq o'zingiz ustingizda ishlashingiz kerak. Hamma narsa qila olasiz. Urmasdan, so'kmasdan, sen zo'rsan, sen menga keraksan. Sen meni ishongan tog'imsan. Men senga ishonaman kabi affirmatsiyalarni har kuni farzandingizga ayting. U o'zi shunaqa farzandga aylanadi. Sizni hajlarga, sizni xohlagan joyingizga oboradi. Siz xohlagan farzandga aylanadi. İnşallah. Sağ olun.